Assalomu alaykum. Savolim Qotambek Boynazarovga. Agar raqibingiz bugun sizni hayratda qoldiradigan narsa qilsa, bunga qanday javob bergan bo'lardingiz? Nima narsa qilishi mumkin? Hayratda qoladigan-da. Yo'q, qila olmaydi. Haqiqiy ancha chatlet bo'ldi. Rahmat. Ramazon Temirov $100,000 bonus oldi. O'shani pulini nima qiladi? Menga bersam? Xo'p. Bonusni yaxshi ishlarga sarf qilamiz, kerakli Xudo xolasa. Ular o'zining joyi bor, aka. Tegadi. Uchastka quraman debdi-da, nima qilasan? Meni odamni. Yana bitta ajoyib qiziq